barchaga salom biz bugun ijtimoiy tarmoqlarda judayam ko'p so'ralayotgan telegramda layk like yaratish bo'yicha video dars tayyorlaganmiz shu videoni bugun e'tiboringarizga havola etmoqchimiz gapni ko'p cho'zib o'tirmasdan video darsga boshlaylik buning uchun bizga telegram ilovasi kerak bo'ladi telegramga kiramiz va uh, layk like bot botini qidirib uh, topamiz bot chiqdi botga kiramiz men oldin bu botdan foydalanganman demak botga rasm tashlaymiz masalan mana bu rasmni tashlaylik demak bunga layk like bosishlari uchun ikkita smayl tashlaymiz biri lak like, biri dizlak like. jo'natamiz publish publish yozamiz va birortasiga tashlaymiz mana chatga ham tashlaymiz men bir guruhga tashlamoqchiman chiqadi va tashlaymiz bugungi video darsimiz o'z nihoyasiga yetdi e'tiborlar uchun rahmat yana qanaqa mavzuda video chiqarishimni biror mavzuda video chiqarishimni istasanglar kommentariyaga yozib qoldiringlar